Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Yangi bir tong, yangi bir munavvar kun xayrli bo'lsin, barokatli bo'lsin. Efirda Salom Toshkent dasturi. Assalomu alaykum qadrli Salom Toshkentning ashaddiy muxlislari, yana bir tongni biz bilan qarshi olayotganingizdan xursandmiz. Bilasizmi, allaqachon oilasi davrasida yaqinlari uchun nonushta tayyorlashga kirishgan, oilasi uchun kelib yuguradigan onajonlarimiz, ayollarimiz, opa-singillarimiz bor. Ularning kunlari xayrli o'tsin deya qolamiz. Juda ham ajoyib gapirasiz, Saidaxon. Oilasi uchun ertalabdan kechgacha chumolday tinim bilmaydigan oila erkaklari, oila boshlari, bugungi kuningiz sizga barokatli o'tsin, faizli o'tsin, karmoningizga ko'p pul tushsin. Ha, Saidadan qolmaydi deysa hozir so'zlarni bir-biriga moslab, qofiyani keltirib. Shunaqa-yu, Saidaxon, men tushunmayman, nega siz faqat men bilan janjallashasiz? Qani, chorshanba tongi bilasizmi, doimo mana shunday janjal bilan, qandaydir urush bilan boshlanadi. Bilasizmi, Salom Toshkent ijodkorlari, boshlovchilari, kadr ortidagi barcha bir oilamizda, oilada mana shunday qizg'in suhbatlar, bir-biri bilan kelishmovchiliklar, tortishuvlar bo'lsa, dinamika qo'shiladi oilada. Mana bunday to'lqin bo'ladi. Ana yurak urishini ko'rsangiz, bir xil bo'lsa, nima bo'ladi? Yuragimiz urinayotgan bo'ladi. Demak, mana shunday to'lqinlar bo'lgan ekan, biz shijoat bilan yashayotgan bo'lamiz. Ha, demak, Saidaxon aytmoqchiki, doimo yuragingiz urib tursin. Demak, bugun Aizar, sizda yangi, sizga yangiligimiz bor. Ya'ni, bugungi kun oila kuni ekan, xalqaro oila kuni. Demak, bugun oilada bayram, oila a'zolaringizga muborakbod etishingiz mumkin. Saidaxon, bayram muborak bo'lsin bugun. Demak, Salom Toshkent oilasida ham bayram, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri, bevosita biz ham har bir hozir mana shu ekran qarshida o'tirgan oila a'zolari bilan bir piyola choy ichida bizni tomosha qilayotgan barchani tabriklab qolamiz. Umum jahon oila kuni ekan, faqatgina qaysidir mamlakatda emas, butun dunyo bo'yicha bu bayram nishonlanar ekan. Kichkina bir sabab bo'lar, yana bir osh damlab, oila bilan kimdirdan yaqinlaringizni chaqirib mehmonga nishonlash uchun. Yana bugunda nimalar bo'lgan haqida bizning oilamizning eng kenja vakilasi ma'lumot tayyorlab kelgan. Balkim uni ham uzatarmiz. Xo'p, bo'ladi. Demak, siz Inobatxon Hasanxonovaga shama qilyapsiz. Demak, bizda kun tarix sahifasizlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugun xalqaro oila kuni nishonlanadigan kun. 1993 yildan buyon har yili 15-may sanasida ushbu bayram nishonlab kelinadi. Millatlar tashkiloti bosh assambleyasi tomonidan joriy qilingan ushbu bayramni nishonlashdan maqsad dunyo afkor ommasining e'tiborini oilalardagi muammolarga qaratish, ularga yechim topish masalalarida bosh qotirishga undashdir. Dunyoda biror oilaning tinchi buzilishi kelajakda boshqa oilalarning ham shu xavfga duchor bo'lishini bildiradi. Biz esa buning oldini olishimiz zarur degan ekan, o'sha olis 1993 yilda oila kunini nishonlash haqidagi rezolyutsiyaga imzo qo'ygan Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibi. Chindan ham oilalarda muhabbat, bir-biriga bo'lgan hurmat, birdamlik, hamjihatlik kabi fazilatlar tug'iladi va bular farzandlarga ham singdiriladiki, bu fazilatlar har qanday taraqqiy topgan jamiyatning kalitidir. Darvoqe, har yili oilalar kuni nishonlanishi arafasida shu kunning shiori aniqlanadi va shu kunga bag'ishlangan turli xil tadbirlar, marosimlar butun dunyo bo'ylab o'tkazib kelinadi. Zero inson uchun oilaviy tinchlik xotirjamlikdan oliy baxt bo'lmasa kerak. Negaki, oila umrimizning asosiy qismi o'tadigan, hayotimizning mazmunini tashkil etadigan muqaddas qurg'on. Sog'lom muhit shakllangan oila esa barqaror bo'ladi. Bunday sharoitda ota-onasining orzu-umidlarini va demakki, butun insoniyatning orzu-umidlarini ro'yobga chiqaradigan bolalar kamol topadi. Psixologlarning ta'kidlashicha, dasturxon atrofidagi tarbiya bolalar uchun nihoyatda foydali va samarali hisoblanar ekan. Demak, ertalabki nonushta vaqtida dasturxon atrofiga jam bo'lgan paytda ham unumli foydalanish lozim. Ayni damda barcha oila a'zolari bilan nonushta qilib o'tirgan muxlislarimizga oilalarida doimo ana shunday ahillik, birdamlik bo'lishini tilab qolamiz. Barcha oilalarga tinchlik, xotirjamlik, farovonlik yor bo'lsin. Sizlar bilan Inobatxon Hasanxonov bo'ldi. Keyingi efirlarda uchrashguncha salomat bo'ling. Tilagingiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin deymiz, to'g'rimi?
Albatta, tilagingiz, niyatingiz o'zingizga hamroq bo'lsin. Mana shunday yaxshi kayfiyatda bugungi kunni boshladik, azizlar. Bugungi kunda albatta kayfiyatingiz mana shunday a'lo darajada o'tishini tilakdoshimiz va bizni ayni fursatda nonushta atrofida tomosha qilayotganlarga yoqimli ishtaha, azizlar. Keling, mana shunday nonushta atrofida hozir oila bilan jamuljam bo'lgan paytda bir savol beramiz. Sen bilasanmi deb uydagilar bir-biridan so'rash uchun, yana suhbatni davom ettirish uchun bir sabab bo'ladi. Sabab bo'ladi. Demak, azizlar, mantiqiy savol menimcha unchalik qiyin emas. Bizni montajyor qizimiz buni topganlar, bu savolni qani tomoshabinlar topolarmikan deb berdilar, lekin menimcha 2-sinf, 1-sinf o'quvchisi ham topadi. Demak, beramiz savolni. Nega odamlar orqaga burilib qarashadi degan savol ekan. Ana bo'lmasam, demak azizlar, savolimiz menimcha montajyordan qizimizdan emas, Saidaxon o'zlaridan chiqdi. Aslida bunday sodda, jo'ng savollar Saidaxondan chiqadi. Demak, bu savolga javobni biz Telegram botdan albatta javoblaringizni kutib qolamiz, salomlaringizni kutib qolamiz, tabriklaringizni kutib qolamiz. Bugun axir xalqaro oila kuni, demak oila a'zolarini tabriklashga bundan ortiq qanday sabab kerak azizlar? To'g'rimi? To'g'ri, azizlar, fursat g'animatdir. Har bir daqiqamizdan unumli foydalanish kerak. Agar kimningdir ko'nglini birozgina xafa qilib, xira qilib qo'ygan bo'lsangiz, mana Salom Toshkent sizga imkoniyat beradi. Qo'lingizga telefoningizni oling. Bizda qisqa raqamlarimiz ekran pastida ko'rsatib turilibdi. U yerdagi raqamlarga bemalol o'zingizning samimiy tilaklaringizni va kimdandir uzr so'ramoqchi bo'lsangiz, albatta yozib yuboring. Biz esa o'z egasiga o'qib eshittiramiz. Albatta shunday. Demak, bizda oldinda yetarlicha daqiqalar, soatlar bor. Saidaxon, shu kunlarda bir narsani internet tarmog'ida o'qib qoldim-da. Shunday soha vakillari bor ekan, ular hech qanday davlat korxonalarida ishlashmas ekan, lekin biz ularga doimo ehtiyoj sezamiz. Sizga qisman yordam beraman. Ular erkin ijodkorlar hisoblanishadi. Ular kimlar? Erkin ijodkorlar menimcha rassomlar bo'lsa. Rassomlar. Juda yaqin keldi. San'atkorlar hozir kunda, masalan, teatrda, televideniyada muayyan ishlamaydigan insonlar ham erkin ijodkorlar hisoblanishadi. Juda yaqin keldingiz, lekin ular aynan mana shu ijodkorlar kun kecha o'zlarining kasb bayramlarini nishonlashgan. Ular nafaqat rassomlar, balki interyer libos dizaynerlar, 3D mutaxassislar, programmistlar, xullas ular ham ko'pchilik ekan. Shunday ma'lumotlar bor bizda. Qarang, tinib-tinchimayapsiz. Oxirgi paytlarda men Mansur kechasi nimadirlar o'qib yurganini ko'raman-da efir boshlanguncha. Mana har bir inson o'z kasbi ustida, o'zi ustida izlansa, mana shunday ma'lumotlar beradi va ko'pchilikni oldida bir pog'ona tepaga chiqadi. Qarang. Negadir men bir pog'ona pastda o'tiribman, siz tepada turibsiz. Mayli. Siz o'tiribsiz. Har qalay menga choy qo'yib berdingiz. Shunisiga ham rahmat. Demak, barchangizga yoqimli ishtaha. Demak, gapingizdan va ma'lumotingizdan kelib chiqqan holatda mana shu o'rindig'imizga hozir 3D dizayner, 3D dizayner bo'yicha ishlaydigan mutaxassisni chaqirsak kerak. Albatta, siz juda ham bilasiz. Juda sezgirsiz. Sizda energiya kelyapti menga. Qarang, ana bo'lmasam, ertalabdan mana shuni tortishimiz bejiz emas, azizlar. Biz juda yaxshi bir-birimizni tushunamiz. Demak, studiyamizga mehmonimizni taklif qilamiz. Dizayner Oltin Humo milliy mukofoti sohibasi, animator Zilola Hamidovani taklif qilamiz. Marhamat. Zilola xon, kira qoling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Rahmat. Marhamat. Siz joylashib olasiz. Kompyuter orqasida qolib ketadigan qizlarga o'xshamaysiz, Zilola xon. Kompyuter oldiga chiqib, ko'rsatuv uchun mana chiroyli bo'lib keldim. Ayol kishi har doim mana shunday chiroyli bo'lib yurishi kerak. Bu esa Salom Toshkent choylari. Bu ichgandan keyin g'ayrat keladi, ilhom keladi, suhbat qurasiz, keyin bizda suhbatdan keyin uyga borib chizib tashlaysiz, nimadirlar. Bo'ldi, kelishdik. Juda yaxshi kelibsiz. Salomlashib oling, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlarga bugun yaxshi kayfiyatni tilab qolaman va bugungi efirimiz sizlarga yoqadi degan umiddaman. Albatta, albatta. Biz ham albatta ana shu maqsad ila efirdamiz. Qolaversa, ana biz erta tongdan jarang sochyapmizki, bot-bot ta'kidlayapmizki, bugun xalqaro oila kuni. Sizda shunday imkoniyat bor, jonli efirda oila a'zolaringizga salom yo'llang, yaxshi ko'rishingizni ayting, muhabbatingizni izhor qiling, marhamat. Biz sizga ana shunday imkoniyat yaratib beramiz. Rahmat, foydalanib qolaman. Bugun efirni oyijonimlar va oyimlar ko'ryaptilar. O'shanga oyijonimga va oyimga salom yo'llamoqchiman. Doim biz baxtimizga sog'-salomat bo'ling, ilohim. Endi har doim bizni har doim qo'llab-quvvatlaydigan oyimiz bo'ladi. O'shanga
Albatta, hamma oilalarda onalar, otalar doim sog'-salomat bo'lishini tilab qolaman. Ana, yashang. Bor ekansiz-ku, mana erta tongdan urushmasdan boshlasak ham bo'lar ekan, Saidaqo. Yaxshi gaplar bilan mana. Ular hozir shunday to'lqinlanib gapiryaptilar-ki, ovoz timbrlari ijodkorda o'sha ijod olamiga bizni olib kirib ketdilar. Zulayxon, nima sababdan aynan shu yo'nalishga kirgansiz? Menimcha bu tabiiy hol, har bitta kichkina bola multfilmlarni tomosha qilganda kichkinaligida ozgina bo'lsa ham bu mo'jizaviy dunyoga teginib ko'rishi hol edi. Menimcha endi hamma har xil, men bolaligimdan chizish yaxshi ko'rardim. O'shanga katta bo'lsam albatta shunaqa multfilmlar qiladigan bo'laman yoki unaqa multfilmlarni hech bo'lmasa qandaydir yo'nalishda ishlab ketadigan odam bo'lsam kerak. Kitoblarni o'qib, kichkinaligimda ota-onalar juda ham ko'p kitoblar berishgan va ularni illustratsiyalarini ko'rib mana shunaqa kitoblar chizsam zo'r bo'lardi. Endi baribir hamma ham ishonmaydi. Voy rassom bo'lsang portretli chizib o'tiraverar ekansan, qiz bolaga to'g'ri kelmaydi degan fikrlar ham bo'lgan. Lekin ota-onam mana balki shunchalik omadim chopganki, ota-onam ishonib va qo'llab-quvvatlab, shu endi rivojlantirib, qandaydir ko'rib olishgan shu kichkinaligimda va shu hammasi shunaqa yo'nalishga o'sha iqtidor ko'ra bilishgan, to'g'rimi? Odatda to'g'ri aytyapsiz, qizlarimiz rassomchilik tanlashgandan keyin juda bo'lganda libos dizaynerlikka qiziqishadi-da, libos dizaynerlikka qiziqishadi, eskizlar chizishadi, mana shu tikuvchilikka qiziqishib ketadi keyinchalik. Sizda esa aksincha, aynan animatsiyaga qiziqqan ekansiz. Animatsiya bu ham bunaqa oson yo'l bo'lmadi. Hamma ham birdaniga bu yo'nalishga kelib qolmaydi. Masalan, meni ham yo'lim qanaqa boshlangan? 2008-yil. Meni yoshim 31 da va 12 yillik tajribam bor bu sohada, illustratorlik sohasida. Shuning uchun 2008-yilda birinchi bo'lib dasturlarni o'rganishdan boshlaganman. Qanaqadir qiziqishli bo'lgan, lekin qanaqadir aniq xohish va qandaydir aniq yo'nalish bo'lmagan. Shuning uchun hamma narsa o'rganib ko'rish kerak. Hozirgi ham tavsiyalarim, ota-onalar yozishganda men aytaman, birinchi o'rinda bolangiz hamma narsa qilib ko'rsin, bu yo'nalishda ham o'qib ko'rsin, balki bu dastur ham yoqib qolishi mumkin. Shuning uchun agar bolangiz o'zi sezib qoladi nimaga qiziqishi kuchliroqligini, shuning uchun mana har xil dasturlar o'rganib chiqamiz. Keyin yo'nalishda, keyin kliplarda ishlab ko'rganman, postanovchik, xudojnik bo'lib, keyin endi ko'p taniqli rejissyor anaqalar bilan ishlashga endi omadim chopgan bo'lgan. Keyin mana ismini ochib olamizmi? Adashmasam Nozim Talipov bilan ishlab ko'rganman. Nozim aka juda ham ko'p iqtidorlarni kashf qilgan. O'zining kliplarida, ha, shuning uchun postanovkachi rassom bo'lib. Endi nimatsam ekan, portretlar ham chizganman, kitob illustratsiyalar ham chizib ko'rganman, keyin afish media sohasiga kirib chiqaman. U yoqda endi u yoqda umuman aytganda raqamli illustratsiyaga kirib kelganman. 2012-yil bo'lgan, adashmasam. Va o'sha yerda mana illustratsiyaga voy kompyuterda ham chizsa bo'lar ekan degan tushunchaga ega bo'lganman. Shu paytdan keyin game dizayn, o'yinlar qilib ko'rganmiz, telefonlar, planshetlar uchun o'yinlar, bolachalar uchun aynan rivojlantiradigan o'yinlar. Undan keyin multiplikatsiyaga o'tganman. Va multiplikatsiya darrov zo'r xudojnik bo'lib o'tmaganman, oddiy teksturachi rassom, bo'yaydigan rassom bo'lib kirib kelganman va bu soha yoqadimi, yo'qmi, yoqqan, qiziqtirgan va keyinchalik ijodni qarang, qanday energiya bor sizda, gap bo'lishi mumkin emas. Qarang, ortda bizga hozir rasmlar ko'rsatilyapti. Bu kimdandir olinganmi, prototipi bormi bular yoki o'zingiz qandaydir fantaziya qilib, yo'q insonlardan mana shunday shakllar yaratganmisiz yoki aynan kimdir bolachalar bor ko'rdimmi, kimnidir olib o'tirg'izib qo'yib, sendan prototip olaman, sen o'shani qahramonsan, bosh qahramon deb olganmisiz? O'zi zo'r savol bo'ldi, chunki prototiplar va umuman aytganda referens degan narsa bor rassomlarda. Ko'pchilik voy ko'chirib chizish bu yaxshi emas deyishadi, lekin birinchi o'rinda rassomda mana nima desam ekan, ko'proq qarab yurish, hammasini eslab qolish, qanaqadir obrazlar yoqqan bo'lsa ularni skechini chizib olish, bu juda ham muhim narsa. Bu o'zingizga qanaqadir bir xuddiki gaplashayotganingizda lug'at bo'lsa, rassom uchun bunaqa narsalar eslab qoladigan lavhalaringiz sizga keyinchalik illustratsiyalar uchun yordam beradi. Shpargalka bo'lar ekan-da. Albatta, albatta, busiz hech ham bo'lmaydi.
Va, demek bu buyurtma, ayo bu boshqa. Boyagi ko'rsatganingiz bu Nasriddin afandi haqida voqealar va ularni biz bir bank uchun buyurtma bo'lganligi uchun ular uchun katta bir kalendar qilib yasaganmiz, chizganmiz dizayner bilan birga. Bu ham jamoaning ishi. Masalan, illustrator bu oddiygina rassom emas, balki bu qandaydir tekstga, matnga, qanaqadir loyihaga bog'lanib qolgan aniq texnik topshiriqqa qarab ishlaydigan odam. Bu nima deganim, o'zim xohlaganimcha chizmayman. Albatta, bu qanaqadir topshiriq bo'ladi. Art direktor bo'ladi loyihada va dizayner bo'ladi. Sizga qanaqadir qoliplarni beradi va shu qoliplarga qarab siz o'zingizni fantaziyangizni ishlatib chizib berishingiz kerak bo'ladi illustratsiyani. Demak, bu qahramonlar o'sha aynan bank uchun olingan kimdandir. Nasriddin afandi haqida voqealar shunaqa. U yerda 12 ta voqea bo'lgan. Har bittasi bir-biriga bog'liq emas, lekin personaji, bitta personaj har bitta voqeada shu bor va o'ziga o'xshashligini qoldirib va voqealarda har xil, masalan, qishda qishki kiyimda yoki yozda yozgi kiyimda atrof muhitlarni ko'rsatib berish bo'lgan. Barakalla. Bo'lishi mumkin emas. Hozir bolalar haqida gapirdik-da, umuman olganda bizni Jannat makon O'zbekistonimiz juda ham iqtidorli bolalar ko'p. To'g'rimi? To'g'ri. Hozir esa bizda ham ana shunday bola yigitimiz bor, jajjigina yigitimiz oshpaz, bizga taom tayyorlab beradi. Birgalikda ko'raylik. Balkim sizga ham asqotib qolar. To'g'ri, shunaqa. Qani Aizar, tomosha qilamiz, marhamat. Thank you.
bizni hozir jamoani xurtan qilib yubordi bu bolacha. Ularning g'ayratini ko'rib, to'g'risi ijodiy jamoamiz ham kadr ortida ana to'lqinlanib, ishtahani ochib, yaxshi kayfiyatda tomosha qilishdi. Mana shunday bolachalardan olsangiz bo'lar ekan prototiplarni. To'g'ri. Hali yoqdimi sizga? Fikringiz qanday mana shu bolajon haqida? Man fikrim mazza qilib yedi, mazza qilib tayyorladi. Haqiqatdan kimdir nimadir ish qilsa va shunaqa chol bilan qilib, ijodiy kayfiyatlarda qilsa, voy, albatta yoqadi. Eng asosiysi hozir bizni aynan bolajonlar kuzatishayotgan bo'lsa, men ham yurtidan mana shu taom, mana shunday tayyorlayman shu bolaga o'xshab deyishayotgan bo'lsa, zinhor takrorlay ko'rmang. Agarda bir o'zingiz bo'lsangiz, ota-onalar bilan birga, bu kattalar bilan birgalikda takrorlashingizni tavsiya qilamiz biz har qalay. Texnik jihatdan. Zilolaxon, mana bu yerda biz kitob ko'ryapmiz-da. Ko'rsating. Bu kitob nima? Bu kitobga sizning qanday aloqangiz bor? O'zingizdan qayerdandir olib kelib, mana shu yerga qo'yib qo'ydingizmi? Yoki bunga ko'pchilik bilan birgalikda o'zingiz harakat qilyapsizmi? Ma'lumot bersangiz. Ha, men bu kitobni hammasi nimadan boshlandi? Bu kitob o'zi Alla kitobi. Kichkina men o'g'lim bor, kichkina bolam bor va to'g'risini aytsam, o'zim unga Allalar aytgan edim va qandaydir ilhomlantiradigan, qanaqadir bir ertakona Alla internetda topmagan edim. Bir qo'yib beraman desam. Keyinki bir yozib ko'ray-chi. Endi bir nimadir o'xshab qolsa kerak degan yozib ko'rdim. Yozdim va bolamga aytgan edim. Keyin bir xo'jayinim eshitib qoldilar, voy, buni bir rasm holatda keltirmaysanmi, o'zing rassom bo'lsang, dedilar, yoqib qoldi. Keyin bastakor tanishim bor edi, mana bunaqa rasm qilmoqchi edim, mana bunaqa allam bor edi, menga oddiyroq bir musiqa yozib bera olasizmi desam, menga yoqdi, men ilhomlandim, men yozib beraman, bo'ldi. Vaqtim, vaqt orada ishim bilan anaqasida albatta yozib beraman dedilar. Juda ham hayron qolgan edim, to'g'risini aytsam va xursand bo'ldim. Keyin boshqa loyihalarni qilayotganimda animator tanishim bor edi. Animatorga ham murojaat qilganimda, "Voy, menga yoqdi rasmlaringki, animatsiya ham qilamiz." Albatta, hammasini ishini hurmat qilgan holda, albatta bu jamoaviy ish, lekin mana ikki tildagi bo'lgan Alla, o'zbek va rus tillarida va imoliflik illustratsiyalarim va keyinchalik hozirgi kunda buni YouTube'da musiqa va multfilm holatida ko'rsanglar bo'ladi va yaqinda mana bolajonlar bayramiga bag'ishlanib kitob, musiqaviy kitob ham chiqarmoqchimiz. Unda bu kitob endi prototip bo'lganligi uchun u tayyor holatida orqasida 3 xil tugmachalar bo'ladi. Bosganingizda musiqa holatida 3-ta tugma o'zbek, rus tillari va o'zingiz aytmoqchi bo'lsangiz, oddiy musiqani minusi ham bo'ladi. Zo'r o'ylabsiz. Qarang, yaxshi qarang. Bolalar uchun juda ham foydali bo'lar ekanda, qarang. Kechqurun uxlayotganda baribir ham har bir bola ertaga aytib bering deydi, mana shunda olib Zilola Hamidovaning kitobi. Ting bosilib, birgalikda eshitilib, ha? Albatta. Xo'p, bu yerda ham biz sizning kitoblaringizni ko'ryapmiz nazarimda. Studiyamizni o'zimma olganda e'tibor qaratsangiz, to'ldirib tashlaganmiz. Zilola Hamidovaning ijodlarini, mana bunday portretlar bor, adashmasam kitoblar. Bularchi, bular qanday kitoblar? Bular Gulchehra Begim Mahmudova muallifligida bo'lgan voqealar. Bu o'zimizni mamlakatimiz haqida, tarixi haqida va unga tarixga bo'ysungan holatda ertakona holatda yozilgan kitoblar. Ular 4 qism bo'lib, bittasi endi Buyuk Ipak yo'li bo'ylab, O'zbekiston tarixi bo'ylab va samoviy sarguzashtlar, undan tashqari mana dengiz sarguzashtlari kitoblari bo'lib va men ularda illustrator bo'lib ishlaganman. 4 ta kitobda ham? 4 ta kitobda. Endi bu yerda faqatgina 3 ta kitob. Chunki biz chunki biz kitoblarni o'qiymiz va ular eskiradi. Videoga oladigan holatda emas edi u kitob. Shuning uchun endi videoga. Lekin ularni Gulchehra Begimlarni magazinlardan bemalol sotib olsa bo'ladi va ular demak kitoblar bo'yicha 2-ta, 3-ta multiplikatsion filmlar ham ishlaganmiz. Birinchisi bu O'zbekiston tarixi bo'ylab Xiva shahrida bo'lgan voqealar. 4-ta o'quvchi, maktab o'quvchisi Tohir, Zuhra,
Amir va Salma Salma degan qiz haqida. Ular demak O'zbekiston bo'ylab, O'zbekiston tarixi bo'ylab sarguzashtlarga keladi. Kitob bo'yicha ular bizni Alisher Navoiy bilan, Ibn Sino bilan, Naqshbandiy bilan hammasi bilan ko'rishib va u yerdagi tarixiy voqealarda qatnashishadi. Ajoyib. Bu buddan chiqdiki, mana shu kitobni maqsadi, ijodkorlarning maqsadi aynan mana shunday buyuk simolarni yoshlarimizga aynan yoshligidayoq o'rgatish, to'g'rimi? To'g'ri, albatta. Juda ham menga yondashuv yo'qdi, to'g'risini aytganda, qoyil qolish kerak. Ana endi oltin xumo haqida gaplashsak, bu xumo sovrinini, milliy mukofotini nima uchun sizga berishdi? Qaysi qilgan ishlaringiz uchun? Endi o'zimga berishmagan, bu bizning jamoaviy ishimiz edi. Birinchi qilgan ishimiz va oltin xumo olgan ishimiz bu Aster Animation studiyasi bilan birga ishlagan loyihamiz. U loyihada biz avtosarguzashtlar multfilmini ishlaganmiz. Men ko'p multfilmni ko'rganman. Bilib aytayapman. Bizning O'zbekistonni, demak, avtomobillari haqida voqealari, kichkina Mitvoy Matischa va uning oilasi haqida, yo'l qoidalari, odob-axloq, umuman bo'lgan qandaydir hayotiy voqealarni albatta nafaqat masalan dinamika animatsiyada ishlaganmiz va qanaqadir o'rgatadigan ham qoidalarni o'rgatadigan ham jihatlarini ishlaganmiz va o'sha multfilm Oltin xumo 2-chi marta bo'lib o'tganda biz shu eng yaxshi multiplikatsion film sovrinini olganmiz. Juda ham xursand bo'lganmiz. Keyin ikkinchisi esa bu Buyuk ipak yo'li bo'ylab multfilmi uchun mana bu kitoblar bo'yicha ishlangan birinchi seriyasi haqida bo'lgan. Ajoyib. Qoyil qolish kerak albatta. Umumiyana ijodkorga mana shunday e'tiroflar xush yoqadi va yana qayta ijod qilishga undaydi, to'g'rimi? Sizda qanday bo'ldi o'sha sovrinni oldingiz, mukofotni oldingiz va ichingizdan nimalar o'tdi? Bilasizmi, bu sovrin, mukofot o'zi biz multfilmimiz sovrin olamiz deb ishlanmaganmiz. To'g'risini bunaqa ishlaydigan bo'lsak, qanaqadir yaxshi natija bo'lishi ehtimoli menimcha unaqa katta bo'lmasa kerak. Chunki birinchi o'rinda bizning multfilmimiz bolajonlarga qiziq bo'lgan, dinamikasi kuchli, personajlari dunyoviy personaj bilan raqobatdosh bo'ladigan va shu bilan milliyligini yo'qotmagan, nafaqat shunchaki doppa kiygizib qo'yib, mana o'zbek personaj deb aytish emas, balki har bir qahramonni o'zini qanaqadir o'zbekona ruhiyat bo'lishi kerak, muomalasidan yoki gapirishidan, lekin shu bilan birga u dunyoviy qaraganimizda boshqa bilan raqobatdosh personaj va qahramon bo'lishini harakat qilganmiz. Animatsiyani ham mana multfilmda biz Abdulatif Haydarov Aster Animation studiyasini egasi va shu bilan birga animator, 3D animator Jasurbek Butayev avtosarguzashtlarda biz bilan animatsiyani kuchli bir namoyandalaridan Nargiza Xo'jakeldiyeva animatsiya atdelimiz rahbari. Endi aytib o'tish kerak, chunki masalan, mana bu qiz qildi deb qolib ketmasin. Albatta, shu ismlar bu jamoaviy ish aytib o'tish menimcha juda ham muhim. Ularning mehnati ham yotibdi mana shu natijani ortida, to'g'rimi? Hozir mana biz ortimizda monitorda multfilm ko'ryapmiz. Bu menimcha tarixiy simo. Tarixiy ipak yo'lidan olingan bo'lsa kerak. Bu ikkinchi seriyamiz Tomaris haqida voqealar. Tomaris ko'rsatilganini. Tomaris xarakterini yoritib berishga harakat qilganmiz. Bu bolachalar shu demak paytga nima desam ekan kiyimlari ham o'zgarib qoladi, shu manaqaga mos kelib, Tomarisni umuman xarakterini yoritib berishga harakat qilganmiz. U yerdagi qahramonlar voqealarini, tarixiy voqealarni qiziqarliroq qilib ko'rsatishga harakat qilganmiz. U yerdagi Rustam personaji ham bor, Spargapis personaji o'g'li ham bor. Demak, u tarixiy ham, даже nima desam ekan, kiyimlarini chizayotganimizda biz muzey ishchilari bilan tarixiy hattoki shunga ham e'tibor qaratgansiz albatta o'sha vaqtdagi liboslarga. Bolada singib qoladigan, kichkinaligida eslab qoladigan hamma taassurotlari keyin katta bo'lganda bo'lgani sari hammasi qolib ketadi. Shu holatda qolib ketishi mumkin. O'shaning uchun biz bu narsaga juda katta e'tibor berganmiz. Shunday. Voqealar rivojinichi, voqealar ham aynan tarixga asoslangan holatdami yoki bo'lmasam ba'zi bir joylarda badiiy to'qimalar bormi? Yo'q, albatta badiiy to'qimalar bu multfilm. O'zini oqlagan, dimoqchi tarixchilardan
ruxsat olinganmi, tanishlar bilan maslahatlashilganmi? Albatta, maslahatlashilgan va biz faqatgina aniq yozilgan tarixiy kitobda aniq yozilgan bo'lgan voqealar bilan ishlaganmiz. Biz ozgina aytsam ekan, vahshiyroq joylari ham bor, ularni ko'rsata olmaymiz. Ularni yumshoqroq qilib o'tib ketishga harakat qilganmiz. Jang sahnalarini ham dinamik tarzda jang sahnalari uchun biz aktyorlarni chaqirganmiz. Agar bilsangiz, Aziz Sultonov, u Osmondagi bolalar degan filmda rol ijro etganlar va o'sha aktyor hozirgi kunda sharqiy masalan kurashlarni olib boradilar bolajonlar uchun va ularni biz chaqirganmiz bizga jang sahnalarini qo'yib berishlik uchun. To'g'risi men hozir kuzatib turib singib ketdim mana shu multfilmga va multfilmlarimiz nega jahon standartlari bilan birga bahslasha olmaydi? Hozir bemalol buni xorijga eksport qila olamiz, xorij tomoshabinlar, xorij bolalar uchun biz qo'yib bera olamiz, lekin nima uchun biz xorijda ko'rmaymiz? Oxirgi paytda o'zimizni kinoteatrlarda ko'p xorijiy multfilmlarni o'zbek tilida, rus tilida tomosha qilishyapti bolalar, ayni onalari, yaqin qarindoshlari bilan bor. Mana shu filmlarni, multfilmlarni nima uchun biz xorijga bermayapmiz yoki qizg'anib olib qo'yib asrab qo'yamiz? Yo, juda ham qiziqarli savol bo'ldi. Bu ikkita multfilm, ikkita seriya, Tomaris va Buyuk ipak yo'li, bu xususiy buyurtma bo'lgan. Davlat buyurtmasi emas. Mana avtosarguzashtlar bu bizni davlat buyurtmamiz bo'lgan, bu esa xususiy. Shuning uchun har bitta mualliflik huquqlari boshqa degan narsalar bizga buyurtma kelgan, biz bu narsani ishlab bera olganmiz. Lekin raqobatdosh multiplikatsiyani qilish uchun biz kuchli texnikaviy narsaga kuchliga ega bo'lishimiz kerak. Keyinchalik bizda odamlar miqdori shu sohada ishlaydigan, shu bilimlarga, kuchli bilimlarga ega bo'lgan odamlarni miqdori ko'proq bo'lishi kerak. Endi biz shu sohani rivojlantirmoqdamiz, o'quvchilar olamiz, shogirdlar olamiz, studiya miqyosida ish olib boramiz. Bizni ishchilarimiz o'zini nafaqat o'zini bilimlarini, balki biz bilim almashuvi olib boramiz. Shuning uchun bu soha rivojlanib bormoqda va menimcha Saidaxonning savoliga men ham qo'shimcha qilmoqchiman. Yana bir qo'shimcha savol. Xo'p, multfilmlar jihatini tushundik. Animatsiya ustalarchi, aynan xorijda ijod qiladigan animatsiya mutaxassislari bilan bahslasha oladimi? Ana shunday imkoniyatlarga egami ular? Ana shunday bilimlarga egami? Matsam ekan. Biz harakat qilamiz. To'g'risi biz o'qiyapmiz, har doim rivojlanyapmiz. To'g'risi men o'zim rassom bo'lgan bilan hozir art direktorlik ishini ham bajarib o'tiraman. Chunki siz bilasizmi, har bitta sohada mana shunchalik tez rivojlanib ketyaptiki, bitta sohani o'rganib olguningizcha ikkinchisi chiqib kelyapti. Ikkinchisi chiqib kelyapti, siz baribir bilimlaringizni kuchaytirishingiz kerak. Hozirgi kunda biza zo'r animatorlarmiz deb aytolmayman. Har kuni nimadir yangiliklar chiqyapti. Yangiliklarni qo'llash uchun balki vaqt, mablag', bunaqa narsalar hammasi jihatlari juda ham ko'p. Shuning uchun endi menimcha bunaqa chuqurlashib ketmanglar, sal zerikarliroq ko'rsatib ketyapti. Yo'q. Zilola ham to'xtab turing. Mana siz kitob chiqaryapman dedingiz, ana bu kitob bilan band bo'lgansiz, multfilmlar bilan oilaga qachon vaqt topasiz? Mana bugun 15-may xalqaro oila kunida. Siz ham faqatgina mana shu chizib o'tirish bilan band bo'lsangiz, uy bilan kim shug'ullanyapti? Qani shular haqida gaplashaylik. Global muammo. Kim sizga yordam beradi? Mana ijodni baribir ham qo'llab-quvvatlash uchun oilada kimdir yordam bermasa, bu ijod qolib ketadi-da. To'pa to'g'ri aytmoqchi bo'lganim, agar ijodkor bo'lsangiz, bu ikki barobar qiyin, chunki har doim ham oila a'zolaringiz bunaqa tushunadigan insonlar. Menga omadim chopgan oila a'zolarim juda ham tushunadigan insonlar. Albatta, ular ham mana shu soha bilan ancha yillar ishlab, keyin oila qurganman. Shuning uchun ular ham tushunadilar, xo'jayinimlar. Lekin bitta narsa bor, juda ham mana time management degan narsa. Bu vaqtni juda ham unumli va foydali o'tkazish. Masalan, ish ishda qolib ketadi, uyda esa oila. Demak, oilani ishlarini nimadir qo'lingizdan kelmasa yoki nimadir ulgurmay qolishingiz mumkin. Masalan, uylarni tozalash yoki ovqat pishirish va bu ishni kimgadir topshirish, bu hech qanaqa uyatli joyi yo'q, chunki sizning asosiy ishingiz shunaqa to'liqtaran qolishi mumkin, charchatib yuboradi deylik. Taqtirib qo'yadi. Shuning uchun agar siz bu ishda pul topib, bemalol shu ishda
Xo'jayiningiz bilan kelishgan holda albatta keling uyimizdan odam chaqiraylik, uyimiz top-toza bo'lsin yoki ovqatlarni pishirishga kimdir yordamidan foydalanaylik. Buni hech qanaqa uyatli joyi yo'q. Oyjonimlar ham juda ham tushunadiganlar aytadilar. Mayli bemalol agar ishingda mana qanaqadir ishlar bo'lsa. Albatta ustozlarimiz aytishardi. Oilani asosini tushunishga qursa hammasi a'lo bo'ladi deyishgan. Mana bu aytganingizdek hammasi bir-birini tushunsa, er-xotinni, xotin erni tushunsa, ota-ona farzandlarini tushunsa bu a'lo bo'ladi. Va bugun xalqaro oila kuni, bugun oilangizga vaqt ajratishingizni biz so'ragan bo'lardik, farzandlarga vaqt ajrating, eng sevimli taomlarni pishirib bering. Halqalay bugun qaysidir ma'noda bahona bor. Erta tongdan tashrifingiz uchun mana shunday mazmunli suhbat, qiziqarli ma'lumotlar uchun alohida minnatdorchiligimiz yo'llab qolamiz. Salom tabriklar bo'lsa marhamat yo'llashingiz mumkin. Endi hammaga rahmat e'tiborlaringiz uchun va bu yerga chaqirganlaringiz uchun katta minnatdorchilik bildirmoqchi. Ovqat pishirishni bilaman, uylarni ham yig'ishtirishni bilaman. Haydi, men hozir bo'lsa turmush o'rtog'ingizga to'g'ri rahmim ham kelyotganda o'zlari fantiklarni taqib. Yo'q, ular ovqat pishirishni bilmaydi. Lekin albatta minnatdorchiligimni bildiraman bu yerga chaqirganingiz uchun va bizni ishimizga e'tiboringiz katta qaratganingiz uchun kattakon rahmat. Mana shu yuqori kayfiyat uchun sizga ham alohida rahmat. Azizlar, bizda oila kuniga bag'ishlangan lavhamiz bor, birgalikda tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli yurtdoshlar, Toshkent telekanali Salom Toshkent dasturi namoyish etadi. 15-may oila kuniga bag'ishlab bugun Salom Toshkent oilasi yurtdoshlarimizdan poytaxtimizda joylashgan mana shunday so'lim ko'chalarda intervyu o'tkazadi. Savollarimiz turlicha, javoblar esa bundan-da qiziq bo'lishi shubhasiz. Birinchi savolim quyidagicha. Turmush qurganingiz necha yil bo'ldi? Turmush qurganimizga 5 yildan o'tdi. Birinchi uchrashuvda qanday emotsiyalar, qanday holatlar bo'lgan, qiziqarli voqealar bo'lgan birinchi uchrashuvda? Endi bo'ladi, undan oldin ham ana malakani oshirganmiz, keyin uchrashganmiz. Qiziq bo'ladi. Sizlarchi? Qo'rqqandim birinchi uchrashganimda. Nechta farzandingiz bor? 2ta. O'g'il qiz? 2ta qizim bor. Urushganinglarda turmush o'rtog'ingiz bilan kim birinchi kechirim so'ragan? Xo'jayinim. Aylan nima uchun? Bilmadim endi. Sizga qanday bergan sovg'alarni siz hech qachon unutmaysiz ularni? Oddiy sovg'a bo'lsa ham, 8-chi marta. 8-chi nima berganlar? Gul bergan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Qayerda tashrif buyurdinglar Toshkent City'ga? Bizmi? Siz. Qozog'istondan kelganmiz. Qozog'istondan. Turmush o'rtog'ingiz bilan urushsangiz, kim birinchi kechirim so'raydi?
Man birinchi kechir so'radim. Qayerlarga olib borgansiz turmush o'rtog'ingizni dam olishga? Kudadir qaytdi. Ha, dam olishga endi xudo Dubayga olib bordim. Ha, Egiptga olib bordim, Turkiyaga olib bordim, Xitoyga olib bordim, qayerga olib bordim? Qayerga olib bordim? Hamma yerga olib borib bo'lgansiz. Amerikagami? Amerikaga. Yo, Amerikaga. Amerika odam dam olganini bormaydi, ishlaganini boradi. Ha, biz dam olyapmiz. Oilada janjalni kim birinchi bo'lib keltirib chiqaradi? Menimcha ayol kishi. Shu gaplarga qo'shilasizmi? Yo'q. Ushtirib qo'ymasang bo'ldi hozir. Baxt formulasi nimada deb o'ylaysiz? Yaxshi yashash uchun oilaviy aql, inoq. Bilmadim, lekin hozirgacha urushganimiz yo'q. Urushganingiz yo'q. Aha. Sizning javobingiz? Oila formulasi bu tinchlik, baxt, sog'lik. Aha. Farzandlar? Endi nasib. Endi nasib. O'g'il qiz? Qiz bo'ldi. Yaxshi ko'rishlarini sizga oxirgi marta qachon aytdilar? To'ydan oldin aytdi. Oldin aytdi. Oxirgi marta qachon aytdingiz? Kecha aytdim. Sevgi siz uchun nima? Sevgi. O'z bu savolni yosh kattalardan so'rash kerak, o'rinli. Sevgi menimcha bu 2 yoshni bir-biriga bo'lgan yurakdagi ahd paymoni bo'lsa bo'ladi. Bu yurak bir-biriga qo'shilishini biladigan. Shu 2 yosh bir-birini yaxshi ko'rsa, bu albatta sevgi hisoblanadi. Oila mustahkamligi uchun eng muhimi e'tibor kerak. Yurtimizda baxtli oilalar soni ko'payaversin. Toshkent telekanali oilasi sizlarni yaxshi ko'radi. Turmush o'rtog'im, men sizni albatta yaxshi ko'raman. Chunki siz bizda oilamizda eng yaxshi qadrli kishilardansiz. Farzandlarga yaxshi muomalalar o'rgatyapsiz. Ishdan kelganimizda yaxshigina kutib olasiz, biz xursandmiz. Palavinka masani yaxshi ko'raman. Asali. Seni yaxshi ko'raman, onasi. Rahmat, sog' bo'linglar. Sizdek baxtli oilalar ko'paysin. Rahmat. Qachon uylanar ekanmiz biz ham? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy, Madina, sizmi deysiz? Siz ham tanimayapsizmi? Qarang, upam rangi yuzimga tushmayapti. Nechlar? Sifatsiz mahsulot olgansiz-da? Bizda esa sifatli reklama. Ko'ramiz. Toshkentdagi Moderna klinikasida gemoroy kasalligining davosini toping. Toshkentdagi anorektal xastalik markazi intellektual kichik invaziv texnologiyalar orqali zamonaviy tekshiruvlar asosida sizdagi muammolarni tez, qonsiz, og'riqsiz va bir marotabalik davolaydi. Moderna klinikasi. Korzinka va Visa ko'rkam Lisan L7 yo'l tanlamas mashinasini o'ynamoqda. 23 iyungacha Visa kartangiz bilan 200 ming so'mdan ortiq xaridlarga to'lang. Omad tilaymiz. Mana Sardor aytdiki, e'tiborli bo'ling, e'tiborli bo'ling. Biz ham e'tiborli bo'lib SMS'larni o'qiylik. Shunday, demak biz SMS'larni o'qib eshitiramiz, siz boshlang. Nimaga? Men siz tayyorlandingiz, obdon, mana bu mehmonimiz, mana bu muxlisimiz har doimgi ashaddiy muxlisimiz SMS yozibdi deb to'lqinlanayotgandingiz. Mayli, o'qib bera qoling, o'zingiz boshlab bering. Assalomu alaykum, hurmatli va qadrdon bo'lgan Salom Toshkent ijodkorlari, tongingiz xayrli bo'lsin. Men tojikistonlik, doimiy muxlisingiz Baxtibek G'ofurov. Nosir Xusrov tumani, Haydarobod qishlog'ida yashovchi xolam Rahim va Nafisa xonni bugun 15 may tavallud ayyomi bilan tabriklayman. Hamda turmush o'rtog'i Kamil Pochcham va farzandlari Jahongir, Nasriddin, Sabrina, Shahzoda va opalari Sayrinisa, Bahrinisa, Dilafruz, ukalar Sobir, Latifjonlar nomlaridan ham tabriklab qolamiz. O'qib eshitganingiz uchun rahmat kattakon deyilibdi. Siz SMS yozasiz, biz o'qib eshitmaymizmi, a? Xo'p, davom etamiz. Assalomu alaykum boshlovchilar. Yaxshimisizlar? Savolga javobim, chunki odam orqasida ko'zi yo'q-ku, shuning uchun orqaga burilib qarashadi-da, debdilar Muazzam Ibragimova. Javobingizni qabul qilamiz. Demak, Husnugul Jo'rayevadan kelayotgan javob, orqasida ko'zi yo'qligi uchun. Xo'p,
Assalomu alaykum, salom Toshkent ijodkorlari. Yaxshimisizlar? Biz yaxshimiz, Nigina Sharipova. Tashakkurlarimizni yo'llab qolamiz va yana bir SMS kelyapti. Assalomu alaykum, men Tojikiston Respublikasi Nosir Xusrav rayoni Qizil Kemon qishlog'ida yashovchi Karayev Alisher bo'laman. Do'stim Sultonov Shernazarni tug'ilgan kuni 40 yoshi munosabati bilan otasi Shernazar aka va do'stlari Alisher, Alijon, Ilhom, Sabzali, Ravshan, Olimjonlar tabriklaydi. Sog'lik salomatlik tilaymiz deb yozishibdi. Yosh yigitlar deb qo'yishibdi. 40 yoshli yigitlar o'zlarini yosh, zabardast, baquvvat deb bilishadi. Qarang. 30 yoshda qaryapmiz deyishadi ko'pchilik. Mana 40 yosh, 40 yillama yosh, o'zlarini yosh desangiz, o'shancha yosh arasiz. O'z bilasiz, 40 yoshdan keyin o'zini yoshdek his qilishadi-da. Ungacha bilmadim. Xo'p, davom etaylik. Mayli, yoshni hozircha qo'yib tura qolaylik. Salom, yaxshimisizlar, ijodkorlar. Bugun onajonim Xosiyat onaning tavallud kunlari. 67 yoshni qarshiladilar. Ularga sihat salomatlik va uzoq umr tilayman. Farzandlari Zafar, Zarshid, Zulola, Zarina va nevaralari nomidan tabriklayman. Ular hozir Tojikistonni Panjikentidan ko'rib turibdilar sizlarni va ajoyib kuy qo'shiq bo'lsa yaxshi bo'lardi debdilar. Albatta biz ana shuni imkoniyatni taqdim etamiz. Jonli ijroda maxsus qo'shiq albatta Xosiyat ona uchun taqdim etiladi. Aynan tojikistonlik muxlislarimiz uchun albatta bor hali qo'shiqlarimiz. Siz aytgandek mana kayfiyatni choh qilib ko'tarib bir raqslarga tushaylik. Xo'p, bitta SMS qoldi. Shuni o'qib bering. Mayli, uni ham o'qib berishtiramiz. Men uni bir desertga olib qo'yamiz degan edim. Mayli. Desertga hali yana keladi. Ko'p SMSlar keladi. Saidaxon, Mansubek, yaxshimisizlar? Meni tanigan barcha-barchani bugungi oila kuni bilan tabriklayman. Hammalaringni oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Turkistondan muazzam opa. Shuning bilan birga o'zim oilamga ham barcha yaxshiliklarni tilayman. Nabiralarim ko'paysin deb yozibdilar. Demak, biz ham mana shunday samimiy tilaklarga albatta xayrixohlik bildiramiz. Va endi esa Saidaxon nima qilamiz? Albatta, mana shu kursimiz bo'shab qoldi. Mehmonni taklif etib, rossa qo'shiqlar eshitib, kayfiyatni choh qilamiz. Aha, juda yaxshi. Xo'p, mehmon taklif qilasizmi? Taklif qiling. Xo'p, Ayzar, qarshi oling studiyamizda iqtidorli ijodkor xonanda Malika Muxtorova. Qani marhamat, ularni taklif qilamiz. Malika xon, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Ana o'sha internet tarmoqlarini portlatayotgan qizimiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi, shukr. Juda yaxshi. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz erta tongdan. Va bugun mana Saidaxon bilan ertalabdan beri janjal qilyapmiz. Bugun oila kuni, bugun oila kuni va yana bugun oila kuni, bayram, xalqaro bayram. Demak, oila a'zolarini tabriklash fursati yetdi nazarimda Malikaxon. Marhamat, ekranga qarang, dil izhorlaringizni yo'llang. Avvalambor assalomu alaykum. Hozir bizni kuzatib turgan barcha tomoshabinlarimiz, yurtdoshlarimiz, albatta oilamni bugungi oila kuni bilan tabriklab qolaman. Bitta-bitta tabriklasam bo'ladi? Ha, xohlasangiz, bizda taxminan yarim soat vaqtimiz bor, yetsa agar. Ha, bo'ldi, tez-tez aytib ketaman. Oyi, ada, aka, uchta opalarim, jiyanlarim, pochchalarim, hammaligi. Xudoxolalar. Kenaylar. Xullas, hammaligini bugungi oila kuni bilan tabriklayman. Bayramingiz muborak bo'lsin, kayfiyatingiz kun davomida a'lo darajada bo'lsin. Ey, yashang, olqoning gapingizni kutmas. Ko'ryapsizmi, Saidaxon Malikaxon qanday oila farvar, oilasini yaxshi ko'radi. Esdan chiqib qolmadimi? Agarda Malikaxon esdan chiqib qolgan oila a'zolari bo'lsa, xafa bo'lish yo'q, ha? Ha, xafa bo'lmaysizlar. Axir jonli efir, jonli efirda baribir ham hayajon bo'ladi, qandaydir narsalar bo'ladi. Biz yodga solamiz efir davomida. Agar esdan chiqib qolingan bo'lsa, birdan eslatib olamiz. Lekin men Malikaxonni hayajon sezmayapman. E'tibor qarating. Malikaxon juda ham katta-katta sahnalarni zabt etgan. Nafaqat O'zbekistonda muxlislari, jahonda topilsa kerak hozir muxlislaringiz, o'g'rimi? Endi bo'lsa kerak. Bo'lsa kerak. Bo'lsa kerak. Kim tanigilarida qarang. Biz bilamiz, sizga eng omad olib kelgan bu artist loyihasi bo'ldi. Undan oldin nima bilan shug'ullangansiz? Keling, baribir ham bir tarixga nazar solaylik. O'z-o'zidan Malika Muxtorova bo'lib qolmadi. Baribir ham uning zamirida ancha mehnatlar bor. Qanchadir uydagilarining yordamlari bor va qo'llab-quvvatlashi bor. Keling, o'shani gapirsak. Artist loyihasini kastingi fevral oyining 1-sidan boshlandi. 1 fevral kunidan
U to'g'risini aytsam, rejada umuman yo'q edi artist loyihasiga qatnashish. Men 2 kun, yo'q, 28-yanvar kuni akam bilan tug'ilgan kunlari edi. Ularnikida bo'ldik. Keyin uyimizga qaytdik. O'sha paytda menga shu fikr kelib qoldi. Qatnashsam deb o'ylab qoldim. 2-3 kun o'tgandan keyin o'sha 1-fevral bo'ldi. 1-fevral kuni yo'q dedim. 1-kuni bormayman dedim. Chunki odam ko'p bo'ladi, hamma 1-kuni borib oladi dedim-da. 2-kuniga o'rtog'im Binafsha bilan birga bordik. U menga sheriklik qildi, har doimgidek, sog' bo'lsin. Ikkalamiz bordik ertalabdan, lekin ertalab borishimizga qaramay odamlar juda ham ko'p edi-da, u kastingga kelganlar. Shunda ham biz u kun kirishimiz kerak emas edi. Chunki 1-kun kelmaganimiz uchun, anketa to'ldirmaganimiz, raqam olmaganimiz uchun kirmasligimiz kerak edi. Lekin nimadir Robert omad kelib qoldi. Ha, qizlarni 1-chi kirib yuboramiz deydi. Biz qizlar kirib ketdik, balla qolib ketdi. Gentlemen qizlar, hurmatdasizlar. Rahmat, rahmat. Yana yaqinlarimiz ham yordam berdi. U yoqdagi tanishlarimiz ham yordam berishdi. Raqam olganimizdan keyin boshqa kunga chaqirishlari kerak edi, lekin men ko'nglim sezdi, yo'q, bugun chiqaman, bugun chiqaman dedim. Kutib o'tirdik, o'tirdik. Keyin 4:30larda meni navbatim keldi. Chiqdik. Nima qo'shiq aytib berdingiz? O'shani bitta eshitaylik. Nima qo'shiq bilan ishtirok etgansiz? Turkcha qo'shiq bilan qalbiga tushgansiz. Katta kastingda ham va 50-talik saralashda ham o'sha qo'shiqni aytdim. Chunki 50-talikda ham shuni aytding deb ular o'zlari taklif bilan chiqishdi. Ya'ni to'liq holatida chiqarish uchun. Bizda to'liq holatida bo'lmasa ham qisman. Sensin ya da boş ver, duymak istemiyorum belki bizi unutmuşsundur, ben unutamıyorum neler oy huzur yaptım ben yokken, çok içmeye devamlı belki bırakmak istiyorsun, ben bırakamıyorum. Yerim kalan masamdaki şarapları seni soran, sabahları azarladım yazar hayat, böyle kaybedenleri aşk uzaklayanları derbeder olanları. Yerim kalan masamdaki şarapları seni soran, sabahları azarladım yazar hayat, böyle kaybedenleri aşk uzaklayanları derbeder olanları. Hey derari rari rari hay derari rari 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 rari. Donne moi une chute de rite, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donne moi une limousine, je ferai quoi, papa, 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 offre-moi une place en aide, je ferai quoi, mon nom, non, j'attends, je n'ai pas pour moi, offre-moi une coiffure, je ferai quoi, papa, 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 masamda kisharapları seni soran, sabahları azarladım yazar hayat, böyle kaybedenleri aşk uzaklayanları darbeder olanları. Yerim kalan masamda kisharapları seni soran, sabahları azarladım yazar hayat, böyle kaybedenleri aşk uzaklayanları darbeder olanları. Ey yaşay hayat hakemi azolarını kalbiki joy olgan qo'shiq. To'g'risi menimcha hozir muxlislarni ham erta tongdan uyg'otib, biz bilan birga raqsga tushirishga majbur qildi. Xo'p, biz hozirgina aytib o'tdik, Xosiyat onamiz bugun, ya'ni Tojikistonning qo'ysimiz Xosiyat onani to'g'ri topgan kunlar ekan. Ularga ham bir qo'shiq kuylab berish imkoniyatimiz bormi? Tojik tilidami? Adashmasam, Daliya Nazarov qaysidir qo'shiqlarini bilasiz. Ha, uni mayli qisman. Bir kuplet bo'lsa-da, kich bo'lmagan e'tiborda. Biz va'da berdik axir, Saidaxon. Biz va'damizni bajarishimiz kerak. Har qalay bizda hozir vaqtimiz bor. Cho'nam betunam edi bo'nam. Yo'qam, yotqaram. Cho'nam betunam edi bo'nam.
Osiyat ona, yana bir bora tabriklaymiz. Bizi muxlisimiz. Bizi Tojikistondan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, umuman qo'shni davlatlardan ko'p muxlislarimiz bor. Hozir tomosha qilib turishibdi. Menimcha hal zamon sizga ham albatta SMS xabarlar ham kelib qolsa ajab emas. Demak, Malikaxonga ham savollaringiz bo'lsa, borishingiz mumkin. Biz esa dasturni davom ettiramiz. Malikaxon, mana biz hozir qo'shig'ini eshitdik, to'g'risi zavqlandik. Juda ham ko'p e'tiroflarga, maqtovlarga albatta erishyapsiz. Shu bilan birgalikda sizga tanqid yuzasidan ham bir gaplar bo'lyaptimi? Toshlar otilyaptimi? Bu hatto oldindan bo'lgan bu narsa. Hozir ham bor-u, lekin sal kamaygan. Ya'ni bu chiqishimizdan keyin sal kamaydi. Ungacha juda ham ko'p edi. Ya'ni oddiy xalq tomonidan eshitgan odam baribir voy u yasab etyapti. Ey, bu nima og'zing qisib etyapsan, unaqa qilsan deb gapirishadi-da. Ko'pchilikka g'alati tuyuladi birinchi eshitgan paytida. Lekin shunaqa gaplar ham bo'ldiki, ya'ni bizni kuzatuvchilarimiz orasida ham. Qanaqa gaplar? Birinchi eshitganlarida g'alati tuyulib yoqtirishmagan ekan-da ovozni. Keyin eshitib, hozir mundoq qarasak, uji yoqib qoldi. Chiroyli ekan ovozingiz, deyshotdi. Ana bu bo'lsam juda yaxshi. Ijtimoiy tarmoqda ko'p tarqalgan video bordi. Ovozingiz rostdan ham shundaymi deb Yulduz Turdiyevani hakamlar hay'ati orasida gapirgan gaplari. Qolgan hakamlar nima deyishgan? Tanqid qilishganmi yoki barakalla chiroyli o'z uslubingizga egasiz deyishganmi? Buni qanday siz qabul qilgansiz? Men buni juda ham to'g'ri qabul qildim. To'g'risi Yulduz Turdiyeva keladi, Javohir Zokirov bo'ladi deyishganda men qo'rqdim-da. Ular qanaqa tushunisharkan? Men yo'nalishim boshqacha-ku, ular tushunisharmikan yo tushunsa ham tanqid qilishsa-chi? Nima deysharkan deb qo'rqdim. Undan keyin lekin qo'shiqni ijro qilayotgan paytimda Yulduz Turdiyevaga qaraganimda ular kulib o'tirganlar, tabassum qilib. Birinchi ular gapirdilar, shunaqa menga yoqdi deb boshladilar. Keyin Alisher Karimov hamma yaxshi fikr bildirdi. Faqat Javohir Zokirov aytdilar, multfilmga ham ovoz berib turing deb. Ana siz bilan hozirgi mehmonimiz Lolaxon tanishtirib qo'ysak bo'lar ekan. Birgalikda ijodiy ish qilishadi. Zo'r ijod qilamiz. Mana qo'shiq ham kuylaydilar. Ovoz o'zi tug'ilganingizdan shunday bo'lganmi yoki qandaydir mutatsiya vaqtida o'zgarib qolganmi? Yo'q, shunaqa bo'lgan. Bundan ham ingichkaroq bo'lgan. Tushirganlar, ishlar dedi, sahnada tutqizib. Bir deb pastiroq tushirgan bo'lsangiz kerak. Endi yana tushirish kerak. Juda yaxshi. Saidaxon, yana bir ma'lumotni ochiqlayman sizga. Malikaxon ko'ngillilar sifatida ham faoliyat yuritib boradi, to'g'rimi? Mana chor sifatida. Qayerda? Ochiqlang. O'zbekiston volontyorlar assotsiatsiyasida volontyor ya'ni ko'ngilli sifatida ishimizni olib boramiz. Ya'ni u bitta gap bilan aytganda ko'ngilli, o'zimiz xohlab, ko'nglimizdan chiqarib aksiyalar o'shtiramiz. U assotsiatsiyamizda guruhlar bor-da, juda ham ko'p guruhlar bor. Men ulardan hozircha ikkitasiga a'zo bo'lganman. Nima a'zosiz? Hamsa Charity va Universal Family. Bularda ko'proq aholi bilan ishlaymiz. Ya'ni ular bilan bog'liq aksiya qilamiz. Har xil bayramlar vaqti kelib qolganda nimadirlar olib chiqamiz, ularga tarqatamiz, ulashamiz. Ya'ni kambag'al bo'lishi mumkin, kam ta'minlanganlar bo'lishi mumkin. Ularga homila tomonidan ajratilgan mablag'larga nimadirlar olib, ularni kayfiyatlarini ko'taramiz, ko'ngillarini ko'taramiz. Xullas, maza qilamiz, deb o'zimiz ham maza qilamiz ishimizdan. To'g'risi men ham eshitib, bir ham ko'ngilli bo'lib hozir borgim kelib qoldi. Mana siz nima o'sha sabab bo'lgan tanlashingiz? Menga hozir ko'ngilli bo'lib borishimga siz sababchi bo'lyapsiz-da? Balki kelajakda men ham ko'ngillilar safiga qo'shilib qolaman. Sizga nima sabab bo'lgan? Qanday voqea sizni undagan bu? Menga to'g'risi bu guruhlarga qo'shilmasimdan ham oldin volontyorlik qilardik. Volontyorlik maktabi ochilgandi biz o'zimiz tarafdan Nurafshonda, Nurafshon shahrida ochilayotgan edi. Shu payt opamlar, o'zimizni o'rtoqlarimiz sabab bo'lgan, lekin bu guruhlarga qo'shilishimga meni o'rtog'im sabab bo'lgan, binafsha. Shu taklif bilan chiqqan, ha, bo'ldi, bo'ladi deganman, chunki men ham xohlaganman.
yaxshi narsaligini, foydali, bizga foydasi tegadigan narsaligini. Yaxshi do'st yaxshida, qarang, yaxshi narsalarga undaydi. Yaxshi joylarga olib borar ekan. Kastingga yurdik, qo'lidan yetaklab olib borgan. Yaxshi do'st yaxshi, azizlar. Shunday, va azizlar, biz dasturni davom ettiramiz. Hozir bizda bir sahifa bor, Sardor Abbos tomonidan va ana shu sahifadan so'ng dasturni yana davom ettirishimiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang, Malika xonimdan hali yaxshi qo'shiqlar bor. Dardimga sherik bo'ldi Sirdaryon baliqlari. Bu kayfiyat uchun qo'shiqdi. Bilasizmi, Inobatxon, men chiroyli go'zal qizlarimizni bamisol oqqushga o'xshataman. Demak, meni ham oqqushga o'xshatarkansiz-da? Yo'q, men faqat go'zal qizlarimizni dedim. Bu gapdan nima demoqchisiz? Hazillashdim. Mayli, eslab qoldim. Men esa yigitlarimizni sherga o'xshataman. Aynan nima uchun? Qat'iyatli, bir so'zda tura olishi va liderligi. Qadrli do'stlar, bu yerda xarakter haqida gap ketyapti. O'zlarini hayvonga emas, xarakterlarni. Yurtdoshlarimiz xarakterlarni qaysi hayvonga o'xshatadilar? Buni hozir yaqin daqiqalar ichida bilib olamiz. Ancha kelishqonmiz. Demak, yana birgamiz. O'zingizning xarakteringizni qaysi hayvon xarakteriga o'xshatasiz? Bilmadim, hech o'ylab ko'rmagan ekanman. Masalan, endi hozir o'ylab ko'ring. Tigr. Tigr. Rahmat. Qaysi hayvonniki o'ylab ko'rmagan ekan. O'zingiz o'ylab ko'ring, uy hayvonlarimi yoki yovvoyi hayvonlarmi? Yovvoyi hayvoni. Uy hayvoni. Muloyimgina. Mushuk bo'lsa kerak. Mushuk? O'ylab ko'rmayapsiz. Assalomu alaykum. Yaxshisiz? Qachon? Qochib ketdi. Siz sog' hayvon bog'idasiz? Na, xarakterim xosmi? Ilonga. Men buniga kim o'xshataman? Sherxonga o'xshatsa kerak. Sherxon? Yaxshi. Ilonga. Ilonga o'xshatasiz. Qanaqa ilonga? Suv ilon bor, chipor ilon bor. Kobra. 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 Mamma, quyon. Ya shustraya. Quyon. Da, shustray belinka har doim suvda oppoq chiqaman. Okey, nima kafetingiz yo'q? Yaxshimi, nasrini zo'rmi? Bitta savol bor, qarang. Xarakteringizni qaysi hayvonga o'xshatgan bo'lardingiz? Menga o'xshaydigan hayvon yo'q. Ayollarni ko'pchilik ilonga o'xshatadi. Yo'q. Qo'shilasizmi shu fikrga? Yo'q, yo'q. Qo'shilmaysizmi? Nimaga o'xshatsin deb o'ylaysiz? Mushugiga. Xarakteringizni, xarakter. O'zim xarakterimam yumshoq. Ismim ham mehribon. O'zimni to'rog'i quyonga o'xshatgan bo'lardim. Haqiqatdan ham, ya'ni yilnomada ham quyonman. Oppoqqina quyon. Ha. Doim mehr berishda davom eting insonlarga. Rahmat. Qanday hayvon bo'lsam, qat'iy nazar tulkiga o'xshab ayyor bo'lishmasin, to'g'rimi? To'g'ri. Bugungi savol-javoblarimiz shulardan iborat edi. Sizlarga manzur keldi degan umiddamiz. Keyingi savollarda bundan-da qiziq kontentlarni tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Siz bilan Sardor To'raboyev va Inobatxon Hasanxonova bo'ldi. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Chilonzor tumani Bog'iston ko'chasi 35-uyda Nurmed ko'z klinikasining yangi zamonaviy jihozlangan barcha qulayliklarga ega filiali o'z faoliyatini boshladi. Bu yerda ambulator davolanish uchun barcha sharoitlar, laboratoriya, lor xizmatlari mavjud. Klinikamizda barcha ko'z kasalliklariga tashxis qo'yilib, davo muolajalari va jarrohlik amaliyotlari amalga oshiriladi. Nurmed ko'z klinikasining malakali shifokorlari doimo xizmatingizda. Ko'zlaringiz ravshanligi bizning maqsadimiz.
Star House'dan yangilikni dodasi. Star House o'zining Yunusobod Villa turar joy kompleksi sotuvini boshlanganini e'lon qiladi. Endilikda siz har bir kvadrat metrni 8 million 800 ming so'mdan 48 oygacha foizsiz bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin. Ma'lumot uchun telefonlar 71 260 66. Неповторимый вид и отменный вкус. Всегда, повсюду, каждый день и каждый миг – время приятного перекуса. ТК «Ташкентские колбасы» для моей любимой семьи. O'zbekiston Respublikasi xususiy tibbiyot tizimi rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan. Umurtqa pog'onasi disk churrasini jarrohlik amaliyotsiz davolash uslublarini O'zbekistonda amaliyotga tatbiq etgan. Tayanch harakat tizimi kasalliklarini zamonaviy va xalq tabobati uslublarini uyg'unlashtirib, davo uslublarini ommalashtirgan. O'zbekiston Respublikasi tibbiyotiga birinchi bor zarbali to'lqinli terapiya uslubini qo'llagan va tatbiq etgan. Xalq hurmatiga sazovor bo'lgan olim. Tibbiyot fanlari nomzodi Omon Xajayev boshlagan va rivojlantirgan davo uslublari Omon Xajayev barpo etgan Monada Omon klinikasida davom ettirilmoqda. Klinikada Omon Xajayevning ishonchini qozongan shogirdlari sidqidildan ustozning ishini davom ettirishmoqda. Monada Omon shifo klinikasida bo'yin sohasidagi 4 mm-gacha, bel sohasidagi 6 mm-gacha bo'lgan disk rejalari, 1- va 2 darajali tizza son bo'g'im artrozlari, shuningdek bosh, bo'yin, yelka, ko'krak, bel, qo'l oyoqlardagi og'riqlarni operatsiyalarsiz, kimyoviy dorilarsiz, Shvetsariya, Buyuk Britaniya, Yaponiyada ishlab chiqarilgan zamonaviy apparatlar va tabiiy malhamlar bilan davolanadi. To'liq ma'lumot uchun YouTube'dagi Monodomon kanalimizga kiring. Tugmachani bosib, a'zo bo'lishni unutmang. Choy ichasin? Yo'q. Yer xotin o'yini bo'ldinglar? Efir bor edik. Bugun bizni galimiz emas-ku? Bizniki. Bizniki qachon? Ajoyib lavha bo'ldi. To'g'risi, lavhadan ta'sirlandim. Mana sizni agar o'xshatsa, o'zingiz o'xshatsangiz, qaysi hayvonga, qaysi jonzotga o'xshatgan bo'lardingiz? Xarakteringizni. Xarakterimni. Da-da-da-da-da. Bilmadim-u. Bir mushugiga o'xshatamanmi, lekin o'xshatmayman ham deyman. Hala turaman. Qarasam, olmoqanga o'xshaydi. Endi olmoqanga o'xshaysan deyshadi lekin. Keling, gitarangiz haqida to'xtalsak. O'zingizchi, o'zingiz xarakteringizni qaysi hayvonga o'xshatasiz? Yo'q, unaqa hayvon yo'q mahalliga muxlisimiz. Muxlisimiz aytgandek, unaqa hayvon yo'q dedi. O'shanda endi unaqa hayvon yo'q. Keling, mana. Yo'q, gapib qochmaysiz. Aytdim, unaqa hayvon yo'qmi? Yo'q. Men undan so'rasiz, men sizni tulkiga o'xshataman. Siz o'zingizni kimga o'xshatasiz? Men o'zimni yirtqich bo'riga o'xshataman. O'xshaymanmi? Yo'q, to'g'rimi? Malika xonim, siz qaysi hayvonga o'xshatdingiz xarakterim mana? Hozir shuncha suhbatlashdik. Ayiq polvonga dedik. Yo'q, ko'rinishingiz faqat. Ko'rinishim emas. Men sizni tanimoqchimisiz? Endi ozishga harakat qilamiz. Hozir bu hammasi azizlar, hozir kayfiyatni ko'tarish uchun. Gitaraga kelsak, qarang, ajoyib gitarangiz bor ekan. U sizga siz bilan qanchadan beri hamroh, qayerlarda birga bo'lgansizlar gitarangiz bilan yoki yaqinda mana shu ko'rsatuvga chiqaman deb olganmisiz? Yo'q, yo'q. Buni hozir kelayotgan oyning 11 iyunida bir oy, bir yil bo'ladi. Buni olganimga, to'g'ri berishganiga. Birinchi bora nimalar chalgansiz? Qaysi bir musiqiy asarni to'laqonli mazah chalgansiz? Yaxshi ko'rib dedi. Yaxshi ko'rib chalib aytganman-u, lekin zo'r chalmaganman. U birinchisi bo'lganda. Mana bizga chalib bering. Hozir. Eslab olaydi hozir qayerda. Faqat sal qiyinroq asar edi. Nima harakat qilamiz? Bizga qiyin asardan boshlaganmisiz? Chiroyli edi lekin. Qiyinchilikdan qo'rqmaydigan qizimiz. Sochlarini kuldizim, menim günüm yundizim, sensiz meni jadizim, bilmiram özüm. Sochlarini kuldizim,
Menim günüm gündüzüm Sensiz ben necə düzüm Bilmirəm özüm Bilmirəm özüm Aferin, güzel bir işin kılmaz. Bir ikinci kuşluğunuz var hocam. Repertuarınızda. Haliyen var mı? Açık taşamadınız mı repertuarda? Var, var. İşledik şu ikinci. Çıktı mı? Ekskluzif koşuk. Arka var. Tüce meyre ve dekta hey yara me kya garun Tüce meyre ve dekta hey yara me kya garun Secde sere çukta hey yara me kya garun Tüce meyre ve dekta hey yara me kya garun Musiqa maktabda fortepiano bo'yicha tahsil olgan ekansiz. Birdaniga gitaraga o'tib ketdingiz. Nima sabab bo'ldi? Pianino chalaverib, barmoqlar charchab bo'ldi, chalmayman, endi gitara chalaman bo'ldim yoki yangi bir musiqiy asbob o'rganay dedingizmi? Shunaqa bo'ldi. Yangilik kiritish xohladim. Aytib o'tganingizdek, to'g'ri fortepiano bo'yicha o'qiganman. Qo'shiqni o'zim yoqtirganim uchun aytib yurardim, lekin unchalik emas edim, shug'ullanmasdim-da. Universitetga kirganimdan keyin qo'shiq aytish uchun vokal darslari ham boshlandi. Keyin men qo'shiq aytishga ko'proq qiziqib qoldim. Qo'shiq aytishim uchun menga mosroq, mos tushadigan instrument shu deb o'yladim. Va buni chalishni boshlaganimdan beri bunga ham mehrim tushib qoldi. Boshida mehrim tushmagan edi. Chalishni bilmasdim deyimcha. Qo'limga olganimdan keyin vo dedim, menga mos ekan. Ustoz kerak o'rganishga yoki o'zingiz Endi ustoz kerak, har qanday sohada ustoz kerak. O'rgandingizmi ustozdan demoqchiman? O'rtoqlarimdan o'rgandim. Keyin bitta ustozim ham bor edi, Nurafonda. Ularni ikkita o'sha darslariga bordim, keyin vaqtim bo'lmay qoldi. Hozir ham o'rganyapman, to'g'risini aytsam. Faqat hozir o'rtoqlarimdan o'rganyapman. Juda yaxshi. Mendagi ma'lumotga qaraganda, sizni tanlagan yo'nalishingiz o'qituvchilik ekan, to'g'rimi? O'qituvchilik yo'nalishini tanlagan ekansiz. Endi tanlov o'zgardimi? Mana bunday voqealardan so'ng, artist loyihasidagi natijalar, umuman olganda san'atdagi natijalardan so'ng balki maqsadingiz o'zgargandir. O'zgardi, o'zgarishga-yu. Lekin bu yo'nalishni ham tashab qo'yib bo'lmaydi-da. Chunki o'qituvchilik to'g'risi qiyinroq. Qiyinroq, o'rgatolmayman deng. O'rgatish mumkin. Qaysi yo'nalishda o'qituvchi bo'lmoqchisiz? Boshlang'ich sinf bolalariga o'qituvchilik qilmoqchimisiz yoki bo'lmasa aynan bir aniq fanlardan yoki qandaydir fandan o'qituvchilik qilmoqchimisiz? Shunga ham oydinlik kiritaylik. Bo'lish mumkin musiqadan ham dars berishingiz mumkin. To'g'risini aytsam, o'qituvchi bo'lishni xohlamaganman. O'qishga topshirayotganimda ham. Sizlar o'chilyapti. O'qishga topshirayotganimda musiqa sohasi bo'yicha Shotga topshirsam, kirib ketaman, grantga kiraman deb ishonib topshirganman.
lekin o'qituvchi bo'lib chiqaman, o'qituvchilik qilaman degan maqsadda emas edi. Baribir ishonch katta-da, boya aytganlaridek o'sha artist loyihasiga bugun boraman, qatnashaman degan ekanlar va o'sha yerda bugun aynan chiqaman deb rejalashtirganlar ishonch, qarang. Ishonch bilan ko'p narsaga erishsa bo'ladi azizlar. Demak, ishonchingizni so'ndirmang. Niyat bor edi, san'atkor bo'lish niyat bor edi, hali ham bor. Borgan sari kuchayib boryapti bu niyat, maqsadga aylandi. Xohlasa harakatdan to'xtamasak, lekin o'qituvchilikni ham chetlab qo'ymaymiz, ya'ni. Musiqadan dars berishingiz mumkin, juda bo'lganda, misol uchun gitaradan, qo'shiqchilikdan, vokal o'rganaman deyapsiz, vokaldan, fortepianodan dars berishingiz mumkin. Mo'g'anda sizda imkoniyat bor. Va hozirgi kunda Saidaxon, siz yaxshi bilasiz, ijtimoiy tarmoq juda ham rivojlanib bormoqda, ayniqsa Instagram va Malikaxonning ham Instagramda juda ham ko'p obunachilari bor. To'g'rimi? Nechtaga yetdi obunachilarimiz? Ayni damda 168 mingta. Aha, demak 168 mingta bo'lsa, daromad ham bo'layotgandir. Ha? Nima bo'yaptimi? Har doim birovning daromadi birovga qizil. Shunday, shunday. Saidaxondan ham so'raymiz, xo'sh? Daromad bo'ladi endi. Endi boshlamaymiz. Endi foydaga kiryapmiz, deyapti. Juda yaxshi. Saidaxon, sizda-chi, nechta obunachingiz bor? Meni olib tashlaganingizda? Juda ham kam, hozir bular aytgandan 1% ham chiqmaydi menda. Juda ham kam, lekin meni kuzatuvchilarim hammasi meni yaxshi ko'rib kuzatadiganlar. Shunday. Men hayron qolamanda, qarang, Instagram sizni yaxshi tushunsangiz kerak, Malikaxon. Instagram ochaman-ku, Saida chiqib kelaveradi. Nimaga unday? Anaqa chiqib kelaveradi. O'tkazaman Saida, Saida, Saida. Sizga rejissyorimizda ham chiqib kelaman. Dastur oldida shu gaplashdik kadr orqada. Men Instagram tiklab o'tirdim, mana Saida yana chiqdi. Hali o'zi yo'q, Saida deb turib tursa, menda ham shunaqa deyapti-da, Shohruh. Nima sababi? Nima buni? Yo, juda ham yaxshi ko'rasiz, yo juda ham yomon ko'rasiz. Saidanimi? Menimcha ikkinchisi bo'lsa kerak. Sizda ham bo'ladi. Juda ham yaxshi ko'radiganlar va juda ham umuman yomon ko'radiganlar kuzatuvchilaringiz orasida. Negativlar demoqchilar. Yomon ko'radi, lekin kuzatadi deyishadi. Ko'p ko'rsangiz kerak edi ularni. Kimni? Ularni kuzatsangiz kerak. Har chorshanba ko'raman. Har chorshanba. Keyin hozir bizga bog'lanib qoldi. Mana biz dastur avvalidan, dastur avvalidan turkcha, tojikcha, hindcha musiqalar, qo'shiqlar yangradida o'zingizni mualliflik qo'shig'ingizga harakat qildingizmi, qilyapsizmi yoki biz bexabar qolib ketdik, allaqachon chiqib bo'ldimi? Yo'q, hali chiqmadi. Endi chiqadi, xudo xohlasa. Ustida ishlashni boshladim. Boshladim. Ideya bor hozircha. Demak, yaqin kunlarda biz premyera kutamiz. Xohlasa. Agar klip suratga olsangiz, men sizga professional aktrisani taklif qila olaman. O'zbek milliy akademik drama teatrining eng yosh aktyorlaridan. Juda palapon deydimi? Juda yosh aktyorlardan, aktrisalardan. Boya Saidaxon juda ham yaxshi gap ochgandilar Instagramdagi negativlar haqida. Ularga siz munosabatingiz qanday? Ularga bo'lgan hurmatingiz qanday? Hurmatim cheksiz deydilar. Hurmatim cheksiz. Shunaqangi, yo, demoqchiman, ularga munosabat bildirasizmi? Kommentariy yozsa ajab bo'pti. Ishnomda deb yozib o'tirasizlar bor shunday. Ignore qilib umuman e'tibor bermaysiz. Oldinroq e'tibor qilardim boshida. Instagramni kontentni joylashni boshlagan paytimizda e'tibor qilardim. Siqilib burchaklarga kirib yig'lab. Menga negativ yozdi, unaqa deyishdi, shunaqamanmi desam o'rtoqlarim urushadi. Ne unaqa deysan, jinnimisan, yozuvlar, shunaqalar bordi, e'tibor bermadi. Keyin sekin-sekin hozirgi paytda unchalik e'tibor qilmayman. Unchalik emas. Ha, negativ yozyaptimi? Demak, uni o'zi negativ, chunki uni ichi negativ, uni fikrlashi negativ. Yozmay negativ, yozmay telefoningizni. Yo, negativ emas, sizga hozir tushyapti. Malikaxon, bitta operator yigitimiz, yana Murodjon Sagrayev. Shu yigitimiz juda ham iqtidorlidir. Mana hozir Instagramda reels olasiz, video operator kerak bo'ladi. Sizga o'z operatorlik ishini taklif qilyapti. Yaxshi operator, aynan mana shu sohada tahsil olgan, havaskor emas. Demak, Murodjonni qilishimiz mumkin. Mana dasturdan so'ng bemalol gaplashib olishingiz mumkin, gonorarlarni kelishib olishingiz mumkin. U qadar ko'p gonorarga ishlamaydi. Ikkita somsol bersangiz ham ishlab ketaveradigan yigitlarimizdan. Mehrli yigitlarimizdan. Qanaqa ijodkor. Keling, boya aytganimizdek bir
har xil mamlakatlarga sayohat qildik, ularning tilida, zabonida bir qo'shiqlar eshitdik. O'zimizni sof o'zbek tilida ham bir qo'shiq eshitaylik. Bor ekan siz-ku, Saidaxon, qayerda edingiz shuncha paytdan beri? Mana hozir mana shu o'zbek tilida yangraydigan qo'shig'imiz bugungi g'oliblarimiz uchun bo'lsin. Kun savoli taqdim etganmiz azizlar. Malikaxon biz dastur avvalda kun savoli taqdim etganmiz va kun davomida dastur davomida ko'plab javoblar keldi va hozir esa ana shu javoblarning qolganlarini o'qib eshittirsak, sizga ham nomalar keldi. Ovozi o'zgacha ekan. Bu qiz ovozi bilan multfilmlarga ovoz bersa bo'lar ekan, ayniqsa multikdagi quyonchalarga ovoz bersa yarashar ekan degan SMS'lar keldi. Bugun do'stim Sherdanzamning tug'ilgan kuni, shu munosabat bilan do'stlari yosh yigitlar tabriklab qoladi debdilar. Assalomu alaykum, salom Toshkent ijodkorlari. Savolni javob odamning orqada ko'zi bo'lmagani uchun yoki orqada kimdir chaqirishgani uchun bo'lsa kerak. Go'zal qo'shiqlar uchun Malikaxonga opaga katta rahmat deb yozibdilar. Malikaxon hali 20 ga ham kirmagan qiz ekan, opa deb yozganlarda. Endi ekran baribir ham yosh qo'shadi, lekin kichkinagina hali qizimiz. Sayda ko'rsatuvni olib boradi, bunday qildilar, zo'r degan ma'noda. Menimcha xolangiz bo'lsa kerak bular. Yo'q. Xolangiz emas. Men hurmat qilaman, ishingizga omad yor bo'lsin deb yozibdilar hamma ijodkorlarimizga yo'llangan bu. Saidaxon ovozi zo'r ekan. Men shu SMS'larni o'qiy olmayapman. Saidaxon o'g'lingiz Nigina deb yozibdilar. Niginaxon rahmat. Fursatdan foydalanib kichkina tabrigim bordi, o'shani agar yo'llasam. Bugun amajonimning qizlari, aziz opamning tavallud ayyomlari, shu munosabat bilan barcha oilamiz a'zolari nomidan va o'zim nomimdan tabriklab qolaman. Aziz opa, sog' omon bo'ling, ishingizga, sog'lig'ingizga rivoj tilab qolaman. Baxtimizga sog' bo'ling. Albatta, Azizaxon opa, sizni tabriklaymiz. Saidaxon baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Mana shunday yaxshi esingizdanni yozib turing. Biz esa ana endi kun savoliga to'g'ri javob e'lon qilsak, maylimi? Baxtimiz tobora yakunlanib boryapti. Demak, bizning bugungi kun savoliga to'g'ri javob bu. Bu odamning orqasida ko'zi bo'lmaganligi, ya'ni ensa deb hisoblanar ekan bu qismimiz. Chunki odamning ensasida ko'zi yo'qligi degan ekan javob. Ana, ya'ni bu hisobga olinadi, barcha orqa tomonidagi ko'z bo'lmagan tufayli o'girilib qaraymiz. Shunday. Demak, mana shu javobni yo'llagan ensa javobini olganda orqa degan javoblari ham kelgan, inson orqasida ko'zi yo'q degan javoblar kelgan. Mana shu javoblarni qabul qilamiz va bugungi kun savoliga siz g'olibsiz deya e'lon qilamiz va g'oliblar uchun maxsus qo'shiq albatta Malikaxon tomonidan bo'ladi. Marhamat. Malikaxon tayyorlaguncha biz xayrlashib olsak, nima deysiz? Azizlar, mana shunday yuqori kayfiyatda biz siz bilan xayrlashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling, yaxshi kunlarda, yaxshi davralarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, siz Toshkent telekanalida Salom Toshkent dasturini tomosha qildingiz. Yana shu manzilda ko'rishguncha omon bo'ling. Agarda ko'rsatuv o'tkazib yuborgan bo'lsangiz, 15:30 da takroran ko'rish imkoniyatiga egasiz. Malikaxondan maxsus qo'shiq. Marhamat. Tushimga kirmagan ishlar bo'lsa, tasodif qotir ishlarga. Mana bugun ham uzoq o'tmishdan bir hodisa ro'y berdi birdan. Ko'zlar bilan qarasin sen, sen, sen. Axir sen o'sha mening uyqusiz tunlarim, axir sen o'sha yozuv kuz qish bahorim, axir sen o'sha avval qanotlantirib keyin esa. Mayli endi bu muhimmas, axir sen o'sha yoningda chachi qizcha xuddi
bo'lsam. Ayyo.